Assalomu alaykum, aziz, qadrdon, samarqandlik yoshlar. Bugun Samarqandimizda bir chiroyli kun, katta tantana. Bugun butun samarqandlik yoshlar, yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida yoshlar festivalini o'tkazishga to'planib turibmiz. Albatta, yoshlar bugunimiz, yoshlar kelajagimiz. Bugün bütün davlat taqdiri, kelajak taqdiri faqat sizlarning qo'lingizda. Shunday ekan, davlat boshqaruv organlari, ya'ni hokimliklar mana shu yoshlar uchun barcha shart-sharoitlarni yaratib berish shart. Yaqinda O'zbekiston Respublikasida yangi tahrirdagi konstitutsiya qabul qilinishida bütün O'zbekiston aholisi mana shu referendumda juda faol ishtirok etib, o'zlarining kelajagini, o'zlarining taqdirlarini belgilab olishdi. Bugun davlatimiz rahbari tomonidan, hukumat tomonidan yoshlarga sharoit yaratib berish bo'yicha barcha chora-tadbirlar ko'rib borilyapti. Shuningdek, eng asosisi yoshlarimizni ta'lim-tarbiya olishiga, ularga mutaxassislik berishga, kasb berishga, ish o'rinlarini yaratishga juda katta dasturlar, juda katta chora-tadbirlar hayotga tatbiq etilmoqda. Hurmatli yoshlar, hurmatli samarqandliklar, O'zbekiston kelajagi, Samarqandimizning kelajagi sizlarning qo'lingizda ekan. Bugun hammangizga yaxshi o'qib, bilim olib, eng asosisi yaxshi kasb egasi bo'lishga, shu xalqqa, shu elga, shu ota-onaga sidqidildan xizmat qilishga, eng asosisi bizni yaxshi ko'rgan, ya'ni sizni yaxshi ko'rgan ota-onangizga, aka-ukangizga, opa-singlingizga, barcha sizning yaqinlaringizga faqat yaxshilik ulashishga, sizni ko'rib ular g'ururlanishiga mana shu keng yo'l ochib berishingiz kerak. Bugungi festival bilan yana bir bor sizlarni tabriklayman. Doim baxtimizga omon bo'lingizlar. Rahmat sizlarga, boringizga shukr.